بینندگان عزیز برنامه های تلویزیون سوخ دوام دارد و امروز مهمان برنامه ما یکی از صنعتکاران خوش‌آواز ازبکستان آرتیست خدمت نشان داده ازبکستان یحیی بیگ مومینوف میباشند و آن کس را ما حالا به رشته صحبت میکشیم یحیی بیگ سوختمانیگه خوش کلیپسیز سوخت گوزل طبیعتگه ایگه یورد بونه البته همه یخشی بلده عموماً سوخت حقیقت تاثیراتلرینگیز و تشریفتان مخصوصاً مشهورلر حقیقت توختالیب اولسنگیز اولاً برای سلام علیکم حضور داشتلر Hurmatli muxlislarimiz. Endi avvalo bir So'x tumani haqida gapiradigan bo'lsak, So'x tumani nafaqat viloyatimizda, balki O'rta Osiyoda o'zining bir tabiati bilan, so'lim joylari bilan, mana bu zilol-zilol suvlari bilan, qolaversa bir zabardast mehnatkash bir xalqi bilan ajralib turadi. Eng asosiysi shinavandaligi bizga zavq bag'ishlaydi. Mana bugun biz bir guruh san'atkorlar mana xabaringiz bor. Butun dunyo bo'ylab hozir bir ajoyib sinovli kunlar bo'lyapti. Mana shunday sinovli kunlarda karantin qoidalariga amal qilgan holda bu yerdagi muxlislarimizni shu So'x liniyasi orqali bir bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish maqsadida tashrif buyurganmiz. Bundan juda ham xursandman. Men o'ylayman, bugun hozir So'xdagi bo'lib turgan o'zgarishlar yangilanishlar mana e'tibor bugun prezidentimiz tomonidan berilayotgan turgan e'tibor mana o'zim ko'rib mana guvoh bo'lib turibman juda ham bu yerda bo'lib turgan o'zgarishlar yangilanishlar ayniqsa san'atkor odamga nafaqat bir san'atkorga balki bir oddiy insonlarimizga ham bir ilhom bag'ishlaydi bir ko'rib mana shunday yurtda yashay turganingizdan mana shunday vatanda shunday diyorda shu yurtni farzandi bo'lganligimdan bir xursand bo'lib juda ham jo'shib turibman. Mana xudo xolasa bugun biz So'x tumanidagi muxlislarimizga o'zimizning qo'shiqlarimiz bilan, o'zimizning ijodimiz bilan ularni o'sha bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazamiz deb tashrif buyurganmiz. Bizda xalqni orasida ko'p yuramiz. Ko'pchilik aytadiki, Yahyo Bek Mo'minovni tarbiya borasida umuman ota-onalar haqida qo'shiqlari ko'p, tarbiyalovchi qo'shiqlari ko'p deb aytishadi yoshlar ko'proq. Shular haqida bir eng yaxshi ko'rgan qo'shig'ingizni qirg'oy qilib bersangiz. Rahmat. Avvalo haqiqatan ham men eng avvalo bizni dunyoga bor qilib yaratgan, bizni oq yub oqtaragan, tunlarni bedor o'tkazgan, o'zi yemay yedirgan, o'zi kiymay kiydirgan shu hayotga bir o'zimizni o'rnimizni topishimizda kechalari shu tunlarni bedor o'tkazgan, kelishimizni intiqlik bilan kutgan ota-onalarimizni, barcha shu ota-onalarni ulug'lovchi bir qo'shiq aytib bermoqchiman. To'r qatar mana muxlislarimiz uchun vaqtimizga ota-onalarimiz sog' bo'lsin. Duo-go'ylarimiz sog'-salomat bo'lsin. Yurtimizga ko'z tegmasin, tinchligimizga ko'z tegmasin. Mana shunday bir musaffo osmonimizga ko'z tegmasin. Demak, ota-onalarni ulug'lovchi qo'shiq. Qadriga yet bo'lsa ularning hurmatini qo'ygil joyiga. Bekarlarga jannatni Alloh qo'ymagandir ona poyiga. Onang borida uchib yurasan yulduzlarni uchib yurasan yulduzlarni uchib yurasan Otang borida uchib yurasan yulduzlarni uchib yurasan yulduzlarni uchib yurasan Rahmat shu qo'shig'ingizni eshitib she'r tanlash qobiliyati kuchli ekanligiga yana bir marta amin bo'ldim sizda. Rahmat. Agar sir bo'lmasa kimni qalamiga mansub shu? Bu qo'shiq, bu qo'shiqni she'r muallifi Muhsin akam. Muxlislarimiz yaxshi bilishadi, Muhsin Mo'minov bo'ladi. Qo'shiqni ijodkori ham, ya'ni bastalovchi inson ham Muhsin Mo'minov. She'r o'zlariniki. She'r ham o'zlariniki. Ijroni ham o'zlari qilgan. Men ham shoir, ham san'atkor. Ham bastakor sifatida muxlislarimiz yaxshi bilishadi Muhsin akamni. Shuning uchun shu kishining qalamiga mansub qo'shiqlardan ijro etdik. Baxtimizga ota-onalarimiz yana bir bor sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Sizlarga ham rahmat. Rahmat, yana bir marta So'x tumaniga xush kelibsiz. Qani ul sen bilan o'tgan O'shaldamlar, o'shaldamlar. Qani ul sen bilan o'tgan
Uşal damlar, uşal damlar. Fakat kalgen gök şeydi. Bu damlarda alam damlar. Fakat kalgen gök şeydi. Bu damlarda alam damlar. Hey, uşal damlar, uşal damlar. Yaxshi damlaringiz ko'p bo'lsin. Rahmat e'tibor uchun. O'shal damlar. Binandagon aziz, banohimon boz yak san'atkori ma'rufi O'zbekiston Abdujalil Qo'qonov ham tashrif farmudan. In kasro albatta har yakki shumo ba xubi meshnosiyat surutvayashuni do'st medoret, chunki bore avvalni yakcham marotiba banohiy suh in kas tashrif farmudan va holo in kasro barishtay suhbat mekashim. Abdujalil aka, suh tumaniga xush kelibsiz. Albatta san'atkor zoti, umman ijodkor zoti, ahli go'zal tabiatga ega suvlar, zilol manzillarni yaxshi ko'radi, chunki ular uchun ilhom bag'ishlaydi bu. Endi bulbul ham qayerda sayraydi? Mana shunaqa bir tinch joylarda, musaffo bir havosi toza joylarda, suvi tiniq bir zilol suvlari bor joylarda bulbul sayraydi. Avvalo bizni ko'rib turgan barcha so'xliklarga, yosh qarilarga assalomu alaykum deyman. Ilohim boringlarga shukr, qadamimiz qutlug' kelgani chin bo'lsin mana shu yurtga. Men so'x ahlini juda ham bir hurmat qilaman, yaxshi ko'raman, yoshi qarisini. Ilohim baxtimga, san'atkorlar baxtiga sog' bo'linglar. Mana shu hamkasbimiz aytib o'tdilar, juda ham katta bir o'zgarishlar bo'lyapti shu yurtda. Sababi shu prezidentimizni bir farmonlari bilan katta bir o'zgarishlar amalga oshirilyapti. Bundan juda ham xursandmiz. Anklav hudud aholisi e'tibor markazida ekanligiga yana bir marta amin bo'ldik. Amin bo'ldik, albatta amin bo'ldik. O'sha aytganimizdek, tinch yurtga kuy qo'shiq yarashadi. O'sha aytganimizdek, mana kelib bulbullarni xonishini ko'rib hayron qoldim men. Haqiqatan ham alay shu tinch joyda sayraydi deydi-yu. Ilohim yurtingizlar tinch bo'lsin. Mana shunaqa tinchlik hamisha hamrohingizlar bo'lsin. Yaxshi kuninglar ko'p bo'lsin. Mana shu to'y-to'ychiqlaringda, bayramlaringda hamisha biz san'atkorlar bir tanu bir jon bo'lib xizmatingizlar qilish bizga nasib qilsin. Suxta san'atga qiziqadigan yoshlar juda ko'p. Ularni orasida ko'proq Abdujalil Qo'qonovga taqlid qiladigani ham topiladi, ko'p topiladi. Ularga maslahatingiz qanday? Endi albatta har bitta kasbni o'ziniga yarasha bir mashaqqati bor. Shu mashaqqatlarni yengib o'tish kerak. Sababi bizni ustoz deb bilgan mana Alhamjon deyiladi. Ismlarini Adham deb aytamanda, ha, Alhamjon Yusupov. Shu qatori juda ham ko'p meni shogirdlarim bor, ustozlarim bor, bu yerda Tojiboy akamlar, ular ustoz deb bilaman. Chunki ularni men havas qilib katta bo'lganman. Albatta har bitta mehnat talab qiladi, har bitta shu mehnatdan qochmasi kerak yoshlarimiz. Mana san'atkormi yoki boshqa kasb egasimi, mehnat qilish kerak. Mehnat tayyor rohat deb eskilarimiz bekorga aytmagan, haqiqatan ham mehnat qilsa hammasi ro'yobga chiqadi. Mehnatni rohatini ham ko'radi. Albatta mehnat qilsin, ijod qilsin, harakat qilsin, mana shu yurti uchun, yaxshi kunlari uchun shu harakatda bo'lsin shogirdlarimiz hamisha. Bilasizmi, biz jurnalist sifatida xalqni orasida ko'p yuramiz. Ko'proq bizdan shu yoshlar talab qilishadiki, Abdujalil Qo'qonovni qo'shiqlarini televideniya orqali qo'yib bering deb. Albatta muxlislaringiz ko'p. Bir tur qator suhlik muxlislaringiz uchun bir yaxshi ko'rgan o'zingizni qo'shig'ingizdan qirg'oy qilib bersangiz. Xo'p, albatta. O'sha aytganimizdek, mana 2 oy bir karantinda o'tirdik, sabrli bo'ldik. Bundan buyog'iga ham sabr tilaymiz. Shu nimalarga rioya qilaylik. Albatta hali bir karantin tugaganicha yo'q. Endi ovozlarimiz ham bicha baribir o'tirgan. Men yangi qo'shiqlarimdan bir to'r qator shu aziz so'xliklarim uchun, aziz muxlislarim uchun to'r qator aytib beraman. İmanını unutgan insanlar ötər, gözlərini küydürgən canallar ötər. Bugün arzu yırtar mallar ötər, kim var kim yok yana bahar kelgüncə. Şunun üçün kim var kim yok yana bahar kelgüncə. Bir-birimizə mihrli bolaylik, aqibatli bolaylik, həmişə bir-birimizi hurmat qılaylik. Bu hurmat qilib oqibatli bo'lsak, bu yurtda tinch bo'ladi, baraka tinch bo'ladi, yurtda baraka bo'ladi. Shuningdek, bir-birimizga bo'lgan mehrimiz, oqibatimiz hech qachon yo'qolmasin. Men hamisha yaxshi kuninglar ko'p bo'lsin deymiz. Yaxshi kunlarda kelib xizmat qilishingizga Alloh nasib qilsin. Sog' bo'linglar. Hurmat bilan Abdujalil Qo'qonov. Men sizlarni yaxshi ko'raman.
Rahmat, albatta suqliklar ham sizni yaxshi ko'rishadi. Yana bir marta So'x tumaniga xush kelibsiz. Binandagoni aziz, xotirasi mumkin musohibi mo san'atkori mashhuri O'zbekiston Abdujalil Qo'qonov meboshan va dar davomi barnomaho mo ba shumo dasturi konserti dar ijroi Abdujalil Qo'qonov va Yahyobek Mo'minovro peshkash mekunam.